Assalomu alaykum, qadir. Mana. Bizlar mana shu tepalikka chiqdik, jigarlar. Sizlar uchun ham ilindik mana. Yerlar juda ajoyib qovorishibdi, gap yo'q. Klass. Endi bu yerdan perevaldan qatnagan do'stlarimiz juda yaxshi biladi. Lekin mana shu joylarda juda nima deydi, obod qilishibdi, zo'r bo'libdi mana. Rasmga tushaman desalaring ham. Mana bu orqasida o'sha ikki tashcha choyxonada nima bo'lyapti bu yerda. Xullas, kelinglar vodiyga. Mazza qilasizlar. Mana bu yerda jivoy qo'shiqlar kuylayapti bolalar. İyi mi abette yana nima deydi? Mana bu burgut. Mana burgut chani borasizlarmi? Haykallari. Endi bu jivoy emas albatta. Mana mashinalar qarilab chiqyapti bu yerda. Mana shu mashinamiz bormi? O'zida ko'p. Mana bu tarafdan ko'rsata qolay. Mana. Mana shu vodiy perevalini perevaldan tushib qaytishi. Tuneldan tushib qaytish qancha devon tuneldan. Lekin juda muhandislar zo'r ishlagan yo'llarda gap yo'q. Zo'r. Mana.